qisqa ma'lumot beryapsizlar-da. Hokim bunga ketinga yo'ldi, pastda ma'lumot berishdi. Ism familiya. Yo'q, qilishga oldin ruxsat so'raydi. Polis oldi. Ruxsat so'raydi. Mana hozir polis oldi. Rahmat, kim bu? Hoz bu inson Otabek Umarov, ya'ni Shavkat Mirziyoyevning kuyovlarini ham o'rtaga qo'shib tanishim, shunaqa ham bitta shashdi. To'g'rimi bekitgandan keyin kelib, qani kimdir kelib yurgizsin bizga ishimizni joyiga qo'yib bersin. Hech kim bizdan ishchilarni chaqirib, nima qilyapsan, betdan chiqarib yuboryapsiz, qayerga borasan deb gapirgan yo'q. Yo, bu deyman qani nima bu ishlaringizni hal qilishmi yoki oddiy hal qotib kelish kesinlikmi? Aziz do'stlar, video roligimiz keng tarqalishi uchun like tugmasini bosishni hamda kommentariyaga o'z izohingizni qoldirishni unutmang. Biz Farg'ona viloyati Rishton tumanida sababsiz yopilgan tekstilga bordik. U yerda 200 nafar ishchi ishsizlikdan qiynalib turgani va mardikor bozorda ishlayotganidan bizga arz qilishdi. Biz bu murojaatni o'rganish davomida bizga nisbatan tajovuz o'tkazishayotganiga ham guvoh bo'ldik. Biz bundan hayron bo'lgach, bizni ijtimoiy tarmoqdagi Facebook orqali Bahodirxon Elboyevning sahifasida har xil tuhmatli gaplarga uchradik va bizni haqorat qilishdan to'ymas, bu odamlar bizni xalqqa yomon ko'rsatmoqchi bo'lishdi. Biz bularga ko'z yumib, videorolikda bor narsani sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Bizning maqsad korxona yana ishga tushishi va ayollar o'z ishiga qaytib osoyishta yashashi muhim. Xalq norozi bo'lmasa, albatta biz xursandmiz. Biz Rishton tumanida hech qanday ma'lumot ololmasdan qaytdik. Hatto hokim bizga parvo qilmadi. Nima sababdan bizga dushmanga qaraganday qaradi? Balki sababi tekstil noqonuniy yopilganligi uchundir. Biz shunga amin bo'ldikki, 200 nafarli tekstil noqonuniy yopilgan. Ishchilar ishsiz qolgan. Bu yog'iga video rolikda o'zingiz guvoh bo'lishingiz mumkin. Faiz Agrotex. Assalomu alaykum muhtaram prezidentimiz hamda yuqori tashkilotdagi mutasaddilar. Aynan biz hozirgi paytda Farg'ona viloyati Rishton tumaniga yetib keldik. Bu yerda 2007-yildan beri o'z ish faoliyatini boshlab kelyapti turgan tadbirkorlar hamda ishchilar bugungi paytga kelib ishsiz qolgan. Aniqrog'i 2019-yil iyul oyiga kelib bu yer to'satdan yopilishi haqida hokimiyatdan va ko'plab mutasaddi tashkilotlardan kelish bu yerni ko'rayap turganlaringdek muhrlab ketilgan. Lekin biz bu yerga kelganimizda muhrda aynan pechat yo'qligidan taajjubda qoldik. Har doim biz video roliklar tayyorlayap turgan joyimizda muhrlangan joylarda albatta pechat bo'lishi shart edi, lekin bu yerda oddiy bir qo'l bilan muhrlab ketishgan. Bunga esa biz qanday sabab bo'lganini hozirgi paytda zavodning ishchilaridan hamda o'sha mutasaddi tashkilotlaridan kerakli ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. To'g'rimi bekitgandan keyin kelib, qani kimdir kelib yurgizsin bizga ishimizni joyiga qo'yib bersin. Ishlaylik. Qayerga boramiz hozir? Qo'qonga yo betta boshqa ishlaydigan joy yo'q. Qo'qonga borib ishlaylik, Farg'onaga borib ishlaylikmi? Qayerga boramiz biz? Hech kim bizdan ishchilarni chaqirib, nima qilyapsan, betdan chiqarib yuboryapsiz, qayerga borasan deb gapirgan yo'q. Shu zavod bor. Boshqa joyda ish o'rni yo'q. Ayollar uchun aynan shu zavod tashkil qilingan. Shu zavod bor, to'g'ri. Endi maktab, bog'chaga kiraytsa, qo'limizda diplom yo'q. Olmaydi ham bizni. Ha, bet olgan. Bet olgan. Qo'l mehnati. Urgan 6 oy bekorga urgan Turkiyadan odamlar kelib 6 oy bekorga ishlab urganganmiz shu yerda biz. 6 oy g'odir 1 so'm pul olmasda urganganmiz. O'sha ustalar kelib Turkiyaning odamlari urgatib ketgan. Pulsiz urganib, endi urganib nimaga kirganimizda yo'q endi zavod. Texga kelganlaringda nechta ishchi ishlagansizlar? Boshida 250 taga dur odam ishlagan bu yerda. Aha. Keyin mutaxassisligimiz oshib, kametirib o'sha ishlaydiganlarni olib qolgan. 150 kishi, 200 kishi, 180 kishi shunaqa bo'lib ishlab kelyapti. Hozir 150 kishi ishsiz qolib ketgan. Ishsiz qolgan. Aniqrog'i qora ishchi bo'lib
Yuribdi hammasi. Erkaklar uy qurgani chiqib ketgan ustachilikka, birovlarning ishini ayollar dalaga chiqib ketgan. Ishlaydi dalada ayollarimiz. Qish faslida nima ish qilasizlar? Qish faslida birovlarning ishlariga borib ishlashyapti. O'tiramiz endi, sovuq bo'lsa uyda o'tiramiz, bilmaymiz endi. Bolalarga maktabga, boshqaga qaytdan topiladi, bilmadim endi. Ha, ishga ketgan hamma, ishga ketgan. Zavoddan umidini uzib oldi hamma. Bir oy to'xtamadi, 2 oy, 5 oy, 6 oydan beri yo'q-ku zavod. Hamma ishga chiqib ketgan. Ishga chiqib ketgan, bolasini boqish kerak. Bolalarini boqish kerak, majbur. O'shunaqa. O'shanchi ketgan hamma. Dorib va Hidoyat, shu zavodda to'quvchi bo'lib ishlayman, vazifasida ishlayman. Aha, 2000 nechinchi yildan ishga kirgansiz? 2007 yildan kirganman ishga. Shu paytgacha har doim oilangizda o'z vaqtida berib kelishganmi? Ha, berishgan. Vaqtida berishgan. Hozirgi paytda bu yerdan 2019 yil iyul oldan beri ishlaganlaring yo'q. Hozirgi paytda qanaqa ish qilyapsiz? Mashkorchilik qilyapman. Yo'llanma ishchi bo'lib ishlayapmiz. Qora ishchi bo'lib bozorga chiqyapsiz. Ha. Aziz mutasaddi tashkilotlar, aynan bu yerga zavodga mutasaddilar kelgan paytda tashqi tarafini chiroyli qiling deb aytishgan va korxona egalari esa bu yerni ko'rib turganlaringdek remont qilib 25 ming dollar sarmoya kiritib chiroyli holga keltirilgan. Zavodga keladigan bo'lsa 25 million dollar pulni shu zavodga oborudovaniya olib kelishi uchun ishlatilgan. Va ko'rib turganlaringdek zavod chiroyli holga kelgan paytda esa bu zavod ish faoliyatini to'xtatib qo'yishgan. Aziz do'stlar, biz hozir hokimiyatga telefon qilamiz, xotin-qizlar raisi qo'mitasiga. Bizga javob berishamikin, qani ko'ramiz. Agar javob berishmasa, biz albatta hokimiyatga o'z tashrifimiz bilan boramiz. Ko'rganlaringizda qo'ng'irog'imizda hech kim javob bermadi. Hozir biz hokimiyatga yo'l olamiz. Ana unda ketdik. Bizga hokim kerak edi. Agrotex bo'yicha fabrikadan keldik. Fabrikada yopilish bo'lyapti ekan, yopib qo'yishgan ekan. Faiz Agrotex 170 kishilik ish o'rni bor ekan. O'sha bo'yicha yopilgan iyun oyida. O'sha bo'yicha ma'lumot olgani keldi. Bizga hokim kerak edi. Hokim yo'nalibdi hozir. Qayerda hokim? Biz ishga chiqib ketishgan. Qachon chiqib ketishgan? Bizni poliga chiqib ketishgan. Jinni? Nima yomon gapiryapsiz opa? Pastda hech qanaqa hokim ko'rmadik. Ikki xil ma'lumot beryapsizlarda. Hokim bugun ishga kelgani yo'q deb pastda ma'lumot berishdi. Va siz bizga hokim jinni deb poliga chiqib ketgan deb. Jinni endi biz keluvdik ertalab. O'sha chiqib ketganlar ichida endi jinni hisoblab. Biz hokimni qayerdan topaylik? Qo'l telefon nomerlari bormi? Buni men o'zim. Biz Toshkentdan kelyapmiz opa. Tushundim. Sizlarni Qaysi televideniye ki? Bizim akorada yenetli gidemiz aydın. Televideniye var. Bizde şu sahiplerimiz var. Yaxşı yaxşı. Ne var? Yoldan girersin. Kimler gerek? Kimle getirmem? Hakimle yaklaşacağımız gerek. Haberimiz olsa gerek. Faiz Agrotex korxonasi iyul oyida yopilgan ekan. Nimalar bilan qo'shma korxona turklarni 200 kishilik ish o'rni bor ekan, biz Toshkentdan jo'natishdi. 200 taga yaqin odam ishsiz qolgan. Ishsiz qolib, hozir qora bozorda malikorchilik bilan shug'ullanib kelishyapti. Ulardan YouTube yo'qoldi, Instagramdan to'liq ma'lumot kerak bizga. Hokimdan. Ha,
Bu axborot agentligidan nima akalar kelibdi? Mana rus o'zbektekis bo'yicha. Aziz do'stlar, mana ko'rib turganlaringizdek, biz hozirgi paytda mutasaddi tashkilotlarni hamda hokimni kutyapmiz. Hech kim hali ish o'rnida emas, hech kim hali ishga kelmagan. Soat 10 dan beri ularga telefon qilib, hech qanday ma'lumot ololmadik. Hozir mana ko'ramiz. Pechat bosiladi, to'g'rimi? Hali ikkita joyda yopilishdan oldin. To'g'rimi? Ha, bitta qo'lni o'zi bilan bo'lmaydi. Hech qanday pechatsiz deb yopib qo'ygansizlar. Yetta qanaqa holat bo'lgan, nimech bo'lgan, nima qilishni meni xabarim yo'q. Xabaringiz yo'q. Men sizga hokimning buyrug'i bilan bo'lgan bu. Agar sizning buyrug'ingizda bu odamlar buyrug'i bilan bo'lmagan, to'g'rimi? Men to'g'rimi? Siz o'sha joyga borib turing, men jo'nataman o'sha tegishli odam. Men borishim shart, lekin iltimos qilaman, aka. Hurmatsizlik bo'lar borishmasa. Yaxshi. Aziz mutasaddi tashkilotlar rahbarlari, mana biz hozir shu tekstilda kutdik, 1 soat oradan vaqt o'tdi. Hech qanday hokimiyatda mutasaddilar tashrif buyurishmadi. Biz yana hokimiyatga qarab ketyapmiz hozir. Ular kelmoqchi-da, kelib borib turing, boramiz deb turib aldab kelishmadi. Hech qanaqa odam kelmadi. Aziz do'stlar, biz mana yana hokimiyatga tashrif buyurdik. Bu yerda hech qanday mutasaddilar bizga javob berisha olmayapti. Bilmadik, bu qanaqa hokimiyat? Biz aqlimiz yetmayapti. Boradi degandi, lekin hech kim qurilish joyiga bormadi, zavodga. Mana hozir biz yana bir o'sha mutasaddi insonga telefon qilyapmiz. Bizning qo'ng'irog'imizga esa javob bermayapti. Mana yana Akromjonga telefon qilyapmiz. Olmadi telefonimiz. Bitta nimadir bor-da, demak. Bu yerda qanaqadir bir o'yin qilishyapti, menimcha aynan o'sha tekstilni yopilishi bo'yicha. Shunga biz amin bo'lyapmiz, ko'rib turganlaringdek, albatta mutasaddi tashkilotlar, aynan yuqori tashkilotlar bu narsani hal qiladi degan umiddamiz, do'stlar. Kimga kerak ekan bu nimani yopish? Bunga biz aqlimiz ham yetmayapti, kimga kerakli. Aynan meni qo'ng'irog'imga javob bermayapti. Akromjon ismli shaxs. Ular faqatgina bizga o'yin qilib qaytarib jo'natib yuborishyapti. Sizlar aytgan abonent hozir javob beradi. Qani, mana o'tasmilar, guvohnoma mana. Nimaniki? Nimaniki? Axborot agentligi. Bor, nevis. Yaqinda Usmonjon chiqdi menga, shular bormoqchi deb aytdi. O'zim ham so'rayman rahbariyatdan. Bo'ldi, so'ravering. Ular ketdi deyman. Nima deysizlar? U kimga telefon qilyapti? Olib turibman. Kimga telefon qilayotganingizni ham aytib o'ting. Agentlikdan. Ha, bo'ldi. Agentlikdan mutaxassisga telefon qilaman, bo'layapti. Yurist keladi, hamma savollaringizga yurist javob beradi. Chunki yuristlar. Yo, yurist siz keldingiz. Misol misolimiz. Hokimiyatdan hokim kerak. Hokim bilan gaplashishimiz kerak. Bu maqsadimiz. Nimaga sizlar xalq bilan birga ishlamayapsizlar? Nimaga ishlamayman? Nima? Yuring, hozir men sizga isbotlab beraman, xalq bilan ishlamayap turganingiz. Yuring, yurist kesinmi? Yurist xalqiga. Qani yurist? Xalq bilan ishlamayap turganingiz. Ondan beri kutyapmiz. Yuringlar, men isbotlab beraman shuni. Isbot. Nimaga sizga aytsin, menga aytsin kelib. Shunaqa sizni haqiqatda. Ana ayoldir, syomka qildingmi? Bu ayol menga aytish kerakmi? Men hozir men sizga xalq bilan mana baqaqin. Qabul qildim. Bahodir ani bo'ydigan taksilarni deyma qayyummiz. Har bitta gapni menga aytadi. Kelib shunaqa dedi, men hal qilib beraman. Mana deyma qayyum guvoh. Yo'lsa hozir boramiz, mana bitta kutubxonasi. Kutubxonam hal bo'lmayapti dedi, men kirib men hal qilib beraman. Yo, bu deyma qayyum nima? Nima bu sizlarga hal qilishmi yoki oddiy hal qotib kesinmi? Kelish, kesinmi? Bir avtobusga boramiz. Nega kesinmi? Ketdi, yuring. Ha, nega kesin? Yuring, yuring. Boshqa yo'q. Sizga kimingizni aytasiz, men bitta Aynen. Ismi familiyangizni aytib o'tmadingiz-ku bizga. Ismi familiyangiz. Yo'q, qilishga oldi ruxsat so'raydi. Polis oldi. Ruxsat so'raydi. Mana hozir polis oling. Ruxsat so'raydi. Ruxsat so'raydi. Kimsiz o'zingiz? Nima bizga bu nima qilyapsiz? Polis oldi, aytyapman. Oching. Mana hozir bizga tahdidlar qilishyapti yana bular. Mikrofonimizda ana hozir uzib yuboraman dedi. Nimaga berasizga? Kuchlashgan bo'lmadi. Men kuchlatayotganim. Yo'q, nima kuchlatdi? Mikrofonimni sindirib tashladingiz-ku.
Omad yapma, mümkün mü? Siz bizi çakırıp alıp geldiniz mi? Ben şimdi kanıcı yapacaktım, şu sizi kanıyız mı? Otabek bilen bir işini mi? Kaysa otabek bilen? Otabek'in marif bilen mi? Ha, ama ikisi bana o kondaki rahatlar. Ha, oldu. Ben de hazır bile otabek'in marifini hem ortaya koşup ötüşü yaptı. Siz küçüşletmeyin, küçüşletmeyin mi? Su olarak. Kettik. Otabek Umarov ham gapirib o'tishyapti. Ishlatib hattoki mana kamera syomkada. Hozir bu inson Otabek Umarov, ya'ni Shavkat Mirziyoyevning kuyovlarini ham o'rtaga qo'shib tanishim shunaqa ham bitta shashdi. Bu haqida ham bu inson prezidentlik administratsiyaga o'zlari javob beradi. Lekin haligacha bizga yo yurist yoki zam hokim nima qilaman? Bu inson bo'lsa bizga bitta nomer, o'zimni nomerim deb turib bergan nomeri bir ayol kishining nomeri ekan. Kim borish kerak edi? Bir yarim soatdan beri kutyapmiz. Insonni nima behurmat qilyapsizlar? O'zi hech ham hech kim bizni behurmat qilgan emas. Bu yerda soxta muhrlar hamma soxtalashib ketgan. Biz o'shni kutamiz. Mansabdor shaxsga boramiz, menga dardini aytadi. Yo'q, siz hozir masjid mutasaddilar bilan korxonaga borasizlar. Mana sizga nomini aytdi. Yana matbuot xizmatida rahbariman deyapsiz. Siz oma degan odam o'zi ham ruxsatsiz. Kak o'zi misolchalik gapirgan gapni nima qiladi, lekin odamni o'zi ham nima qiladi deyshatdi. Salomga yarashalikda. Ha. Buni ham qo'yib. Ha. Xo'p, mana olaver aka bemalol, hamma yoqda oling. Aziz do'stlar, mana pechat yo'q deyishdi. Biz mana o'sha fabrikaga keldik. Ben körgenlerinde böyle akka listge yazıp koyuşken muhurlengendi. Bana dostlar muhurlendi. Kol 05-11-2019 İyün ayı 11-2019 için muhurlendi. Lekin hiç kendi peçet yok. Melike peçet basış gereğiydi. Hiç kendi buna kadar muhurlengenci oydu. Buna kalsın körmeyen. Ben de içkerdeki darazalar görmemiz. Ha bizge hakimiyet deyilen deme deyişti. Biz hiç kendi muhurlengenimizi öyle uzlar kulüp bası bekit koyuşturdu. Bizge yalga malumat buna kaytarıştı. Körgenlerinde kanaka muamla kılıp jurnalistler kanak kütü alışlarını körüyemizle. Yani matbuat hizmeti. Yani matbuat hizmeti bizge kol kütergenini hem kördüyle. Bunaqangi holat to'g'risi kamerani tortib olishga harakat qilib mikrofonlarda ana ketdi yuring. Yerga pechat bosmagan. Biz boshida yomg'irda o'chib ketdi deb bo'ylagan edik, lekin hech qanday pechat yo'q mana do'stlar. Muhrlar 15/05/11/2019 qo'l qo'yilgan. Kimning qo'li? Buni bu ham bilmaymiz. Mana kimligi ham yozilmagan. Alo. Alo. Va assalomu alaykum. Rahmat, kim bu? Hozir gaplashdik. Xo'p aka, nima xizmat? Ağzı gaplaştık ki o şirkette mi var? O şey, zavut işin itayda turup biz. Şöyle ulaşma abi, o işin itayda turup biz. Ya kese yaptırken ben çektirdim. Faiz akro tekste yanı ekeliyle ki? Kim oldu lan? Bu eşit de. Biz hake 3 madde vardı, 3 madde yok oldu ne? Kattan mı lan ben yorgun yapırsana hake? Ağzı keseyim, mahallini. Kim halkı veremem dedi? Oldu bir dakika kele oraya. Yo, bizim mashinamiz yo, mashinani jo'natvordi aka, sizlar bu yoqqa kelaveringlar zavodga. Mana muhrni ko'rsataman aka. Mana shu yerda gaplashamiz, bo'ladigan narsa. Biz 4:20 minutda yo'dim, o'tib ketdi. Bo'lmasam qaytib o'raylik aka. Men hozir Usmonjon bilan gaplashdim. Usmonjon shunaqa odamlar bo'lgan deganiga. Hozir mana sizlar guvohnoma bergan Eson Qo'lishdan joy ashtaminam. Bilay, qancha futbol ishlaganmiz, boshqa joyda ishlaganmiz. Joy ashtaminam.
او گفت خیلی دیگه اسمم جنگل است نکات استانیشن بیوریز میاد میگن اشانگه چند جوری دیگه یا سلام اکی بهت شوند رایدی یا نرسن از میتی ایش چلا کتب دروب ده من بلن سیز بلن ایش بیتمیه ده بهت من ایت ده آدم نر بلن بیتا ده اکی ای دوکتر بارا بیتمیه ده خب اکی قنچه ده کلی اصلا قنچه کتب ده خب مخور لگن حق ده بیاق کلسون ده که زبود ده مخور لگن بیاق کلسون ده بارنیم آنشان بودن وقتی میدید کسیم بیم بسیم وقتی میدید؟ بسیم بسیم آنه گفتنشان بسیم کسیم مهره و لحظه کنفتن آنه سلام علیکم قیمتلی پریزیدنتیم شفکت میرامانویچ بینیم آدم اروف 1907 yılında Türkiye'den Özbekistan'a geldim. Buraya görmüş olduğunuz bu fabrikayı çalıştırmak üzere kiraladık, satın aldık. 200 tane tır makine getirdik buraya. Bugünkü değeri tahminen 25 milyon dolar. 250 işçiye kadar çıktık, çalıştık. Hala da çalışmaktayız. Bundan 3 ay önce Fergana vilayetinden gelip fabrikamızdan işçileri çıkardılar. Bir ay sonra da fabrikanın kapılarına mühür koyup bir takım kağıtlar yapıştırıp mühürlenmiştir diye yazılar yazmışlar. Şu anda Türkiye'de benim firmamın hazırlamış olduğu 2020 yıl için 1,5 milyon dolarlık bir şey var, hesap var. 3 aydır beklemekte. 10 konteynerde ipliğim var. Hazır gümrükte beklemekte. Bu ipliğin gümrükte durdukça bunun kirasını ödüyorum. Mağdur durumdayım. Bilgilerinize arz ederim. İşçilerimiz şu anda hepsi işsiz evlerde. Her gün telefon açıyorlar. Ne zaman açılacak? Ne zaman işe başlayacağız? Bu işin çözülmesini bekliyorum. Saygılar var. Erol Şen. Selamun Aleyküm. Hürmetli Prezidentimiz Şavkat Mirzayev. Şavkat Mirzayev. Biz maaşı fabrikada 2007 yıldan beri maaşı işle yapman. Hakikaten maaşı bizde Türk numarımızda doğru koşulamam. Başta maaşı da cüda yakış işler yok burganda. 250'de insan işleşerdik. Hamma projelarimiz, proje deganimiz misol uchun bizda asosiy ishlab chiqaradigan o'rnimiz mana shu elita pardalarida bizda asosan chiqardi. Hamma mana shu O'zbekiston bo'yicha, hattoki Rossiyalarga ham sotilgan, importdan bo'lgan o'sha vaqtlarda. Mana hozir endi kunlarga kelganimizda bizda ozgina mana shu nimalarga viloyat tomonidan kelib to'xtatilgandan keyin bizni ishchilarimiz ham ancha hammalari ishsiz qolishyapti. Bizda asosan ayollar ishlashadi. Endi ayollar qatga borib ishlashlari nima qilishyapti? Hayron bo'lib turishibdi. Endi majbur mana shu ayrim nimalari mardikorga chiqishyapti. Endi mana hozir havo sovib qolgandan keyin ular ham nima qilishdi? Har doim bizga telefon qilib, nima bo'lishini so'rab nima qilishyapti. Bu tomonda nima qiladigan bo'lsak, oldingi mana shu turk firmasidan keltirilgan nimalar bo'yicha Turkiyada yana bitta bizda eski nimamiz Sardorbek Maşetka bana hazır, kança nama kutsam yine sarmaya kırıtıp, bitti yine cadalaşı, yine yükseldi tremen digen nimaları bu arada. Şimdi bitti mühürleşken de biz yok idik. Niye ki biz karı uylar gibi olaylık edip sonra genimizde, hakimiyattan da hep mühürlep geçişipti. Nama için mühürlenge? Rüstan Tümanı. Rüstan Tümanı hakimiyattan değişti. Nama asaslanmıştı? Bunu nasıl bilmedik nama asaslanmıştı? Çünkü bu uzlarının hali koru genimiz yok, ulebilen kapreşal genimiz yok. Neçe oydan beri bu işleme yaptı?
3 ay turib qoldi. Bitta 250 ta ayollar o'zini nechta ayol, nechta erkak bor? Tak, boshida shunaqa 250 ta ayollar bor ishlardik. Undan keyin mana bizning texnologiyalarimiz sal nima bo'lib 100-150 ta odam ishlayotgan edi hozirda. Yangi investitsiya kiritilib, yangi apparatlar keltirildi. Ha, Turkiyadan olib kelingan. Qiymati qancha? Qiymatini endi mana hozir bu Erol bey aytib ketdi. Ha, 2000 shunaqa dollar. O'zbekistonda yagona bo'lgan apparatlar. Yangi krasionni tsex qilmak uchun, yangi tsex uchun oborudovani yetirdik. Hammasi tayyor turib turib, prosta onları ishlatmak uchun bizga biz ishlatmak uchun harakat qildik. Hokimiyat geldi bize dedi ki illa ki shu dedi bina, shu önde duran zdani. Şunu dedi remont kılın. Ben onlara aittim. Dedim ki benim için dedim birinci oçert zavod. Zavodun işleyişi gerek. Zavod işlese orasını sekin sekin pastapenle kıvamız. Onlar yok orasını ya satın ya da yapın. Ya da yapın derken remont kılın. Ben Kitay'a nitka zakaz kılmışım. Predoplata mı yapmışım? Kanteynerlerim benim orada gümrükte taborjinada duruyor. Onlar bana burada gelip ille bunu remont kılacaksın. Öyle olunca hem oraya hem buraya benim gücüm yetmi yaptı. Esasen benim işim zavutu işletmek. Aborodoyunu ile işletmek. O insanlara zapata ve işim gerek. Onlar ille ki burasını yapın. Ben ayıttım onlara. Beni toktatmayın. İşlesem orasını da yapamam. Yengi tekimi de açamam. Yengi teke pul dikmesem orasını da yapardım ama yengi teke pul diktik. Сколько вы инвестиций сделали здесь? Здесь общо 25 миллиона. Да, 25 миллион долларов. Это был в город Бурса, это был четвертый большой завод по домашней текстил. По домашней текстил. Я вообще-то хотел вот этого здания. У меня план был. Мы даже этот машины купили. Машины. Шеверные машины купили. Мы хотели сделать этого. Наш этот материал хотели щит упаковать и так экспорт делать. Что материал кимет артсен. Что материал этот дешево не дали материал. Экспорт делали за дорогие этот деньги. Что побольше этот валюта пришла здесь. Мы хотели там шеверный цех сделать. Ну, это все постепенно получается. Я сразу не смог этого. Потом они сказали, давайте, если сделаете, сделайте. Мы купили машины. Все. Один контейнер машины с Китая, мы купили этот. Потом это все машины раздали, продали, потому что они вот запечатали нас. Сколько можно держать этого оборудования? Я все этого продал этот. Оборудование уже продали? Нет, здесь все стоит. Я новый говорю, новый. За шеверный цех. Я хотел шеверный цех открыть. Еще инвестиции? Да. Вы хотели много? Да, конечно. Без работников вы хотели? Мы хотели этот футболки, мутболки, такие вот. За такой цех хотели открыть. Вот этого здания. Да, вот этого цех хотели. Вот этого здания есть же там? Четырехэтажный. Триэтажный. Вот этого хотели там сделать. Почему они закрывали здесь? Ну, какое вот это не знаю. Сделали? Я думаю, что кто-то этот хочет этого завода. Я так думаю. Они на кто-то, можно бы, этот обещали, можно бы и так подумали. У их мощность нет, у их этот гючок этот. Так они, можно бы, подумали. Но мы это все хотели сделать. Вы не знаете, какой претензий, никакой не, претензий. Вот, слышите, они на суд дали, да? Я со Риштанский хаким 2017 года, сколько раз я с его обеседовал. Я ему сказал, я обещаю вас, сказал, вот, сделаю, вот, начали ремонт. Потом он меня сказал, я же от тебя не хотел этого, сказал, зачем меня этого делаешь, ремонт делаешь. Он меня сначала сказал, так это некрасиво, если кто-то придет вот здесь с Ташкентом, они будут ругаться. Хорошо, вот мы и начали этот ремонт. Сколько заплатили? Вот там где-то больше там 20 тысяч долларов, я это там истратил. Только за замазка и за этот окна.
Акфа. Да, за этот. Только в Нитру остался. А они нам закрыли. Вот. Я хотел этого цех открыть там. Я им сказал, вот у нас будущее, план, мы хотим этот наш материал, что не продали его вот этот Россия за $1.50, а что его продали в упаковке защитой за $5, за $6. А что, это плохо, что ли? Я хочу сказать еще, 2017 года Фриштан, текстильная школа, этот первый, который закончили, текстильная школа, я сам со своими руками им этот диплом отдал здесь. Они у меня у стажировка были. Я им здесь, всех этот здесь мы их изучали, им стаж дали. Мы что, такая плохая фирма, что ли? Мы сами здесь им, здесь, что они закончили этот стаж со успех. Мы это все подписали, я им дал руками. Можно спросить даже в школу, текстильная школа, можете спросить. Кто делает этого? Кто спустил во свой завод 25-30 ученика? А мы это условие дали им. Еще, знаете, хочу сказать это. Узбекистан сейчас этот, все этот нагрузка делает на трикотаже. В Узбекистан трикотаж уже очень много. А вот это наш бизнес. Только мы. В Центральной Азии другой нету. Вот мой этот начальник цех. Пусть скажет. Центральная Азия, кроме нас, кроме этого фирма, такой завод нету. Мы спускаем занавески, скатер, солнцезащитки. Мы сможем спускать и рабочий этот материал. Разные тканы. Такое завод только в Китае есть, в Турции есть. Посмотрите расстояние. Другой такой завод нету. В России даже нет. Если откроется, вы много инвестиций сделаете и много нового вот, сделаете. Да? Мой этот хозяин, этот Рахмети Неджати Бей, вот его сын сейчас подготовил $1.5 миллиона инвестиции готова. Уже 3 месяца там сидит. Он даже написал на этот письмо. На посольство написал, ну никакой ответ нет. Сердар Бей написал письмо, от Турции написал. По-моему, он... Да, никакой ответ не взял пока. По-моему, следующий месяц, первая неделя он придет. Мы все равно поедем в Ташкент, где надо. У нас еще 10 контейнеров нитки мы заплатили. 10 контейнеров нитки заплатили мы этот. Они готовы, они в антрепу стоят. Каждый день мы платим за этого. За аренду там, что они там в это стоят. Понимаете? У меня 3 месяца здесь оборудование стоит. Мадуром мен. Знаете, что мадур? Мадурет. Я не могу работать. У меня все есть. Машины есть. Вот рабочие есть. У меня нитки там стоят на машине загружены. Я не могу работать. Мене бізді хозыр ішлап шығарышымыз бүліші үчін маңшы фабрика очіліп. Маңшы фабриканы ішке шүрсе егер, бізді бұ фабрикамыз, біз шынақы деп бізі Орта Осияда бітті шығарыладыға. Чүнкі бізді сынауларымыз енліге жүді енлі, ішлап шығарыш нұмасы жүді яқшы. Собеки элита фирмасы да парда чыгарадыганыбызда башка бирлерде жок. Хаттоо Россияда ham жок болсун айтып мунака. Парда иштеп чыгарыш үчүн. Ха, парда иштеп чыгарсак болот. Ундан кийин биз ар кыл нималарды иштеп чыгарсак болот. Пахталарды ham нима кылсак? Ха, футболка нималарды, кийимлерди ушуну чыгарсак болот. Это ким? Ха. Мы хотели отдельный фирма открыть туда. Отдельный завод. Вот этого здания отдельно хотели сделать. Потому что в домашний текстиль половина этот материал надо щит и так продавать. Понимаете? Вот, можно щит подушка, можно щит этого чаршав. Такие вещи щит упаковать и так продавать. Поэтому у нас шеварный цех нужен. Мы хотели там открыть. Когда нужно домашний текстиль, когда футболки.
много безработников тоже. Да, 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 там, там, если мы открыли его, там, там где-то 200 девушки работали, если открыли. 200, да? 200 девушки там работали. Да, потому что там, там машины маленькие, там машины маленькие, на каждом машине по один человек работает. Понимаете? Чего машина рушит, как уйдет его. Бер, электро, чем машина обкилет его больше. Никому я тут так колен, да, машу, тут так гандер, сауле, тут так клен, я там тут так колен. Ремонт там колен, да. Ремонт там колен, да. А что про нас афлан, да, что такое? Ремонт был, я на башка претензия, бланки, я лишь потом. Ha, endi yana remont bilan nima qolishdi? Bemal period ha, mana shu remont bo'ldi. Yana kelib turib, bu remont unchalik nima emas, bizga sexta ko'paytirish kerak degani. Endi bitta asosiy nima pullar o'shanga sarflanib qoldi. O'shaning uchun mana prijalarga pullar nima bo'lgan edi, qolganlarini dopolnительный pul haqi berilmadi shu asosan shu. U deyapti. Bizda ishchilarning hammasi ofitsialni ishlayapti. Хамасы подоходку, документы подоходку, хамасы через карточку, пластик. Бізде хамасы. Трудовое, книжкалар хамасы ошылган, мехнат дафтарчалары. Суд не дали, почему закрыли? Я даже удивился, зачем это наш этот реклама там была, Файз Закротекс. Узбек, Турк. Флаг и Турк. Да, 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 они сняли это. Они сами сняли этот. Они сами с какими это... Вот они здесь стоят. Здесь за склада стоят они. Они сами сняли. Турецкий флаг и узбекский флаг. Где 11 лет они всегда там сидели. Вот всегда там были. Это два флага. Один узбекский, один турецкий там. Байрак. Флаг да, там был. Да, да. Он берил. Шетте дурно. Меня так стыдно. Биз кардеш улькейс. Бизим миллетимиз бир, девлеттеримиз айры. Да, мы так уважаем этого, как друг друга этот мы уважаем этот. Меня, меня так стыдно стало, как будто я на своей братишке этот не приехал здесь работать, а чужими этот. Шу мейвелеры, говорю, ябсыныз мы, хамасыны пазардан алып, хамасын диктим. Не? İşçilerim yesin diye. Qatashim birgalikda ekkanmiz mashinalarda hammasini ko'pincha olma yo'q xurmoni nimalardan yesa ekib. Я хочу сказать, у меня инвестиция для 2020 года готова, уже подготовили, $1.5 миллиона готовы. Еще 10 контейнеров нитки купил я. Они тоже готовы, они в антрепу стоят. Мне только надо, эта проблема, надо этот закончить. И надо работать, надо решить этого проблема. И надо работать. Я только... Сделайте, да, ну, конечно, вот сказал же, мы хотим еще этот вперед, этот у нас план есть, можно быть 2021 года. Вот этот вперед, который сдан, там закончить ремонт. И там этот планировали, который этот Шеверный завод. Вы хотите вместе сделать, но кто-то вам мешает. Ну, да? Я хочу, что да, я хочу, что этот Хакимет, что этот быстро этот, вот своя ошибка, они правильно назад зашли, что мы работали, что мои рабочие, они не страдали, что они все были довольны. Сколько человек страдает? Ну, вот 100. Последний этот у нас где-то 120 человек работали. Еще мы заявку дали на рабочий, хочу сказать, Хакимета. Они рабочий отправляют, ну вы тоже поймите меня, около девушки я не могу же поставить мужчина, который в тюрьме был. Они меня такие рабочие отправляют, которые раньше были в тюрьме, колония, которые, да, которые какие-то этот джинает, если им что-то сделал. Я около девушки такие мужчины, не могу этот поставить. Они меня специально, я думаю, что они специально такие меня отправляют, которые проблемные рабочие. Я им сказал, у меня 100 человек отправьте, я возьму. Я возьму 100 человек отправьте, ну нормальные, пожалуйста, нормальные люди. Спасибо. Я надеюсь, что после этого
разговора у нас все получится. Спасибо большое.